Bojxona qo'mitasining Toshkent Aero ixtisoslashtirilgan bojxona kompleksi, kontrabandaga qarshi kurashish sho'basi hamda Toshkent xalqaro aeroporti chegara bojxona posti xodimlari bilan hamkorlikda giyohvandlik vositalarining noqonuniy olib kirilishi va ichki hududdagi yashirin aylanmasiga qarshi o'tkazilgan navbatdagi tezkor tadbirda qing'ir ish fosh etildi. Joriy yilning 4-avgust kuni poytaxt aeroportida Bangkokdan uchib kelgan va bojxonadan yashil yo'lak orqali harakatlangan 2 nafar yo'lovchi bojxona xodimlarining diqqatini tortdi. Bu esa bejiz emas edi, chunki ularning bagajlarida bir-biriga o'xshash 2 shishadan vino va 2 donadan plastik qutilardagi noma'lum modda shubhalarini tasdiqladi. Gap shundaki, go'yoki vino tarzida olib kirilayotgan hamda plastik idishlardagi mazkur moddalar aslida 6,8 kilogramm og'irlikdagi mefedron sintetik giyohvandlik moddasi ekanligi ma'lum bo'ldi. Joriy yilning 3-avgust kuni Toshkent Aero ixtisoslashtirilgan bojxona kompleksining kontrabandaga qarshi kurashish sho'basi xodimlari tomonidan respublikamizda giyohvandlik vositalarini noqonuniy aylanuviga qarshi kurashish yo'nalishida tezkor qidiruv tadbiri o'tkazildi. Poytaxtimizda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida oldindan kuzatuvga olingan shaxs boshqaruvidagi avtotransport vositasi to'xtatilib, xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganida uning yonidagi bir dona bolalar uchun sharbat qutisi ichida taxminiy og'irligi salkam 11 gramm bo'lgan 20 o'ramdagi giyohvandlik vositalari borligi ma'lum bo'ldi. Mazkur narkojinoyatning ildiziga yetib borish maqsadida kompleksning kontrabandaga qarshi kurashish sho'basi tomonidan Davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar idoralari vakillarini jalb qilgan holda fuqaroning yashash xonadoni xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Natijada bu yerda ham geroin, mefedron, marixuana va boshqa turdagi 3,15 kilogramm og'irlikdagi an'anaviy va sintetik giyohvandlik vositalari borligi ma'lum bo'ldi. Shundan so'ng tezkor qidiruv tadbiri davom ettirilib, mazkur giyohvandlik vositalarining asl egasi bo'lgan O'zbekiston Respublikasi fuqarosi ham qo'lga olindi. Hozirda yuqoridagi barcha holatlar yuzasidan jinoyat ishlari qo'zg'atildi.